Assalomu alaykum ahli YouTube. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Kamar qishlog'idagi metan zapravka yonidagi hamkor turdagi seximizda yana chopchayotgan istagitlar. Peshanaga ko'rgan Qirg'iziston o'shga ketyapti. Xolosa dastlabki beramiz. Ular mana hozir 3:30, 3:30 Rombek, Rombek. Bittasi Ariya. 45.90 va hammasi tayyor komplekt holatda ketyapti. Akalarimiz qabul qilishdi bo'ldi. Telefon nomerlari. Bu 45.90 5 santimetrdan 15 santimetrgacha suriladi razmer. Bu yoqqa yoqqa suriladi. Bor kiloradi. Va aylantiriladi. Va razmer suriladi. Hali ketadi. Bu keyingi kampligimizga ko'rib turgan. Shuni ko'rganmiz. Aloqaga chiqarasizlar, hamkor turbagitlari. Istagitlari tayyor bo'lyapti. Uzun tumaniga tayyor bo'lgan sanagimiz.